rossiyalik hamda bolgariyalik ishtirokchilarning yuqori, ya'ni oltin medal, kumush medallarga sazovor bo'layotganini ko'ryapmiz. Dum tak dum tak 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 tak. Ili boshda xato. Tr dum tr tak back. Shtuk ketma-ket bir xil xato. Tak-tak. Duka-dum. Yasmina Agagulyan. Biz badiiy gimnastikani juda yaxshi bilamiz. Dastur chiqishlarida ijro va element hamohangligi bo'lishi kerak. Hozir 13 Yanika Vartlan 13.75 balli.